Salom do'stlar, sizlar bilan To'lasimova. Videomizda bundan olib olaylik. Eğer bu videoni ko'rib tursangiz o'tkazib yubormang, chunki bu video siz uchun juda ham kerakli va foydali bo'lishi mumkin. Sizlar bu videoda Season of 2025 Yeşil kartali futbolchilarga kirish kerak edi. Bu esa 7-yanvardami kelarga shu haqida ma'lumot berib o'taman. Va mana bu yerdagi Dream Points'larni yig'ishni oson yo'llarini o'rgatib ketaman. Birinchi Season of 2025'te ma'lumotdan berib ketamiz. Birinchi ma'lumot 7-yanvar kuni bu hammaga yetib keladi. Agar Dallas Ismoilovning videosini ko'rgan bo'lsangiz, barcha ma'lumotlar o'sha yerda berilgan. Men qo'shimcha qilib keltaman. Bu yerda ko'pchilik futbolchilar barchasini ajoyib ideal holatda bo'ladi. Ularni mana bu yerdan olishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerdagi olmoslarga. Agar siz juda ham omadsiz bo'lsa, sizda 15-sida ham sizga chiqmasa 16-si albatta sizga chiqar ekan. Lekin bu yerdagi yeşil kartali futbolchilarni siz albatta daha bo'lsa ham olasiz. Agar sizda olmos yetarli bo'lmasa, olmos va tangalar yig'ishni keyingi videomda videoni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'ling. Chunki keyingi videomiz juda ham kerakli bo'ladi. Sizga tanga va olmos yig'ish bo'ladi. Demak, mana bu olmosga sotib olasiz bularni. Mana bu yerda sizda sariq kartali futbolchilarga ko'p bo'lsa, sizga yetarli bo'lsa, sizga yeşil kartali futbolchilarni olishingiz omadliroq bo'ladi. Do'stlar, endi Dream Points albatta legendarli Rare Common Dream Points bonuslari kerak bo'ladi. Bonuslari ularni o'ynashdan oldin albatta olib qo'yasiz. Olmos sotib olishingiz shart emas bu yerda. Albatta sizga mana bu yerda Season Pass'lar berib boradi. Bu yerdan olib matchni sonini bu yerdan olib qo'ysangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Mana bu yerlarda ham berib borilgan olmoslarni shu yerdan yig'ishingiz mumkin. Albatta sizlarga maslahatim, live matchlarni ko'proq o'ynaganingiz ma'qul. Albatta live matchlar yaxshi. Agar bunda unchalik kuchli bo'lmasangiz, akkauntingiz kuchli bo'lmasa, yutkazib qo'yayotgan bo'lsangiz, albatta sizga katta maslahatim mana bu yerdagi oddiy offline ligani o'ynasangiz, oddiy o'zingiz ligangizni o'ynasangiz ham juda ham Dream Points'lar ko'proq beriladi. Albatta bonus mana bu yerdagi Dream Points bonuslarni olib qo'yishingiz kerak. Albatta yeşil kartali futbolchilar tezorada tanlaga keladi. Shuning uchun bu yerdagi bonuslarda ishlatmasligingizni maslahat berib qo'ygan bo'lardim. Bundan ko'ra bo'sh vaqtingizni ko'proq mana shu yerdagi Season Pass'larni olishga sarflang. Albatta video sizga foydali bo'lgan bo'lsa obuna bo'ling, like bosishni unutmang. Do'stlar, keyingi videomiz olmos va tangalarni
qanday qilib ko'proq yig'sam bo'ladi degan savolga javob qilib keyingi videoni olamiz. Shuning uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. O'tkazib yuboring.